Andishani qo'rqoq deb o'ylab, rahmon qolib shaytonni suydik. O'zgalarga ma'ruza so'ylab, vijdonni ham unutib qo'ydik. Hol so'rmoqqa topolmay fursat, bahonalar tog'ini o'ydik. Xato izlab mudom o'zgadan, insofni ham unutib qo'ydik. Tarmoq uchun mudom topib vaqt, soxtaliklar o'tida kuydik. Boylik bilan o'lchab mehrni, iymonni ham unutib qo'ydik. Ish tushganda maqtovga ko'mib, ish bitganda bag'rdan o'tdik. Ammo senga borini tutgan insonni ham unutib qo'ydik. Qadrlamay qadr kutib biz oqibatni bahrdan o'tdik. O'z rohatu nafsimiz o'ylab vijdonni ham unutib qo'ydik. Har bir ishga javob muqarrar, lek o'ylamay bag'rimiz o'ydik. Bor gunohni shaytonga yuklab, Rahmonni ham unutib qo'ydik.